Makka yo'lida jonim qurbon deb keldik. La ilaha illalloh, Robbim Rahmon deb keldik. Otamiz Odam ato, onamiz Havo bila 300 yilda ko'rishgan jaddi aston deb keldik. Amri farmoni Jalil, Ka'ba bunyodi Halil, xizmatida Jabroil, bayti subhon deb keldik. 5000 yillik mo'jiza Zamzami ob rahmat, rahmatidan nush etib bo'lay kamron deb keldik. Ka'bani atrofida parvonadek charx urib, Hajarul Asvad o'pib bo'lay giryon deb keldik. Maqomi Ibrohimda o'qib namozi shukrin, yaratgan Xoliqimga afvu nuqson deb keldik.